Xin chào các bạn, tôi tên là Servinos, đây là lớp học tiếng Việt của Ibrat Farzandlari. Hammaga salom, assalomu alaykum. Bu yoshlar ishlar agentligi qo'shib tashkil etilgan Ibrat Farzandlari loyihasi hamda bu men Servinos. Sizlar bilan Vietnam tili darslarimizni davom ettiramiz. Bugungi darsimiz o'tgan zamon, ya'ni Vietnam tiliga zamonlarga kirish darsini amalga oshiramiz. Bugungi darsimizni o'tgan zamon boshlab beradi. O'tgan zamon Vietnam tilida qua h deyiladi. Qua h. Xo'p, boshladik. Xo'p, darsimizni o'tgan zamon fe'lini ifodalovchi so'zdan boshlasak. Vietnam tilida o'tgan zamon uchun, ya'ni fe'llar hech qanday moslashmaydi o'tgan zamonga. Ya'ni o'zbek tiliga o'xshab qilgan edim, qilganman deb fe'lning o'zi o'zgarmaydi, aksincha fe'lning yoniga zamon qo'shimchasi qo'shiladi. Ya'ni da bu zamon qo'shimchasi fe'ldan oldin qo'yiladi, ya'ni o'tmishdagi harakat yoki narsalarni oddiy o'tgan zamon sifatida ifodalab keladi. Misol uchun ega, da hamda undan keyin kesim qo'yiladi. Gaplarimizda mustahkamlab misollar orqali ko'rib o'tamiz. Ya'ni Vietnam tilida zamonlarni yasash o'zbek tiliga yoki ingliz tiliga qaraganda ancha osonroq. Siz faqatgina zamon qo'shimchalarini eslab qolsangiz kifoya. O'tgan zamon kalit so'zlarini ham ko'rib chiqamiz. Ya'ni o'tgan zamon kalit so'zlari qanday bo'lishi mumkin? Oddiy: kecha, o'tgan hafta, o'tgan yili, o'tgan oy, xuddi shunga o'xshab. Xo'p. Hom kiya hamda hom qua. Hom kiya, hom qua. Ravishlar mavzusida ham aynan hom qua hamda hom kiyani birgalikda o'tgan edik. Payt ravishlari sifatida bu yerda esa zamon qo'shimchasi, ya'ni kecha. Hom kiya, hom qua. Kecha. Tuan chik. Tuan chik. Tuan chik. O'tgan hafta. Ya'ni o'tgan haftada sodir bo'lgan ish harakat bu o'tgan zamon kalit so'ziga bemalol misol bo'la oladi. Tanchiq. Tanchiq o'tgan oy. Ya'ni bu oy emas, o'tgan oy. Namchiq. Yoki nam noy. Namchiq yoki nam noy. Bu o'tgan yili degan ma'noda keladi. Endi strukturamizga, ya'ni o'tgan zamon fe'lini, o'tgan zamonning strukturasiga tegishli gaplarni ko'ramiz hamda zamonimizni mustahkamlab qo'yamiz. O'tgan zamonda siz hech qanday fe'llarni eslab qolishingiz shart emas, faqatgina o'tgan zamon kalit so'zlarini, ya'ni o'tgan zamonni bildirguvchi so'zlarni hamda o'tgan zamon qo'shimchasini eslab qolsangiz kifoya. Bu oddiygina da. Misolimizga o'tadigan bo'lsak, toy da hop tin Vietnam noy. Toy da hop tin Vietnam noy. Men o'tgan yili Vietnam tilini o'rgandim. Ya'ni hop tin Vietnam noy. Bu yerda zamon qo'shimchasi ham mavjud da hamda zamonning o'tgan zamon kalit so'zi ham mavjud o'tgan yili. Xo'p, bu yerda endi qisqachagina tushuntirish. Agar sizning gapingizda yoki siz bilan suhbatlashayotgan odam aynan da zamon qo'shimchasini ishlatmasdan o'tgan zamonga tegishli bo'lgan kalit so'zni o'zini ishlatib ketishi ham mumkin. Ya'ni siz bemalol uni o'tgan zamon haqida gapirayotganini bilib olsangiz bo'ladi, ya'ni kalit so'zlar orqali. Misol uchun bu yerda da'ni tushirib qoldirishimiz ham mumkin. Toy hop tin Vietnam noy. Bu yerdan ko'rinib turadi, ya'ni gapdan ko'rinib turibdiki, siz o'tgan yili o'rganganingizni bilasiz bu yerda. Xo'p, bu yerda ham xuddi shunday da'ni tushirib qoldirishingiz mumkin, faqatgina oxirida o'tgan zamonni ifodalovchi so'z, ya'ni kalit so'z mavjud bo'lsagina. Toy da den Tailand tuan chik. Toy da den Tailand tuan chik. Yoki da toy den Tailand tuan chik. Men o'tgan hafta Tailandga bordim. Men o'tgan haftada Tailandga bordim. Keyingi gapimiz. Toy da gap lin hom kua. Toy da gap lin hom kua. Yoki da toy gap lin hom kua. Toy gap lin hom kua. Kecha lin bilan uchrashdim. Kecha men lin bilan uchrashdim. Bu yerda
da'ni tushirib qoldirsak ham bo'ladi. Xo'p, kuva borligi uchungina tushirib qoldiryapmiz zamon qo'shimchasini. Keyingi misolimiz. Xo'p, kuva banda lamsi. Xo'p, kuva banda lamsi. Kecha nima qildingiz? Bu savol shaklida. Kecha nima qildingiz? Keyingi gapimiz. Xo'p, kuva min da nya. Xo'p, kuva min da nya. Kecha men uyda edim. Yokida xo'p, kuva min nya. Bu yerda ham da'ni tushirib qoldirsak bo'ladi, chunki bu yerda zamonni ifodalovchi kalit so'z, ya'ni kecha xo'p, kuva turibdi. Keyingi gapimiz. Tanchiq, toy va banchay da di kam chay ba vi. Xo'p, tanchiq o'tgan oy, toy va banchay men hamda mening yigitim yoki o'g'il bola do'stim da di kam chay ba vi. Biz Bavidagi lagerga bordik. Keyingi gapimiz. Toy da ditim vaksin nay xomkua. Men kecha emlandim, ya'ni kecha vaksina oldim. Bu yerda ham aynan zamon qo'shimchasini da'ni tushirib qoldirsangiz bo'ladi, chunki gapning oxirida xomkua kecha kalit so'zi turibdi. Toy ditim vaksin nay xomkua. Men kecha vaksina oldim yoki emlandim. Keyingi gapimiz. Toy da gap on kim vao koi tuanchik. Ya'ni o'tgan hafta oxirida janob kim bilan uchrashdim. Toy da gap men uchrashdim on kim janob kim vao bilan koi tuanchik. O'tgan haftaning oxirida. Xo'p, bu gapimizda ham aynan zamon qo'shimchasini, ya'ni da'ni tushirib qoldirishimiz mumkin, chunki gapning oxirida o'tgan hafta, ya'ni tuanchiq, ya'ni gapning oxirida o'tgan zamonga tegishli bo'lgan kalit so'zlar turibdi. Ya'ni siz buni gapirayotgan odamni o'tgan zamon haqida, o'tgan zamondagi ish harakatlar haqida gapirayotganini bilib olsangiz bo'ladi. Da'ni tushirib gapiradigan bo'lsak ham, toy gap om kim vao koi tuanchiq. Men o'tgan hafta janob kim bilan uchrashdim degan ma'no kelib chiqaveradi. Keyingi gapimiz. Tin tik do da tik fat som chen TV. Bu xabar televiziya orqali efirga uzatildi. Ya'ni aynan shu xabar televiziya orqali efirga uzatildi, ya'ni televizorda chiqdi. Bu yerda ham da qo'shimcha fe'lini ishlatilgan. Shuning bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. O'ylaymanki, sizlarga o'tgan zamon fe'li, ya'ni zamonlar mavzusidagi o'tgan zamon vietnam tilida tushunarli hamda sodda bo'ldi deb o'ylayman. Qo'shimcha savollaringiz bo'lsa, izohlarda yozib qoldiring yoki Telegram kanalimda o'zimga murojaat qiling. Keyingi darslarda ko'rishguncha, xayr, dam biyat.